Dünyada barcha ranglar bir tutash, barcha ranglar mavjuddash, barcha ranglar xalqdash. Sen aqning qardan ustunlikni payqay olmaysan. Qarning qarligi aqning aqliqidek ulug'. Aqning o'z xasligini saqlashi, qarning o'z xasligini saqlashidek yo'lliq. Güzellik u bir xillikda emas, balki rangdorlikdadir. Sen o'z xilingni so'ysan, ammo o'zga xillarning mavjudligiga yo'l qo'ysan, chunki sen uning mavjudligiga o'zing bilib bilmay muhtojsan. Parijdagi bu Maryam cherkovi o'tib ketdi. Qalbim ko'ygandek bo'ldi. Men xristian emas, ammo insoniyatning yaratgan bir madaniyati kulga aylandi. Qo'limdan kelsaydi bir tomchi suv bo'lar edim. Başqa ranglarga zaxm yetganda, shu rang uchun ichini olgan, hatto qo'g'dash uchun taraddud qiladigan inson o'z rangining haqiqiy tug'doridir. Aqdagi adolat qarni aqartishda emas, balki qarning qarliqini qo'g'dashdadir. Aql inson farqli bo'lishdan nafratlanmaydi, balki farqbozlikdan nafratlanadi. Sen onu sendek bo'lganligi uchun emas, o'zidek bo'lalganligi uchun hurmatla. Qara oq bo'lalmaydi, ammo baravar bo'lalaydi. Sening ranging sening xasligingdir. Inson o'z rangini so'yish kerak, hurmatlash kerak, qadrlash kerak. Sen boshqalardan hurmat talab qil, ammo umid kutma. O'zing bo'l. Bu hayotlikda nurg'un cho'chaklaring bo'ldi, ammo aytolmaysan. Nurg'un munglaring bo'ldi, ammo munglanolmaysan. Balki charchaysan do'stim. Hayotlikning cho'chaklari uzilmas, munglari tugmas. Sen bir kun aytsan, munglansan. Takrorlayman. Boshqa ranglarga zaxm yetganda, shu rang uchun ichini olgan, hatto qo'g'dash uchun taraddud qiladigan inson o'z rangining haqiqiy tug'doridir. İnsan özünün başqa ranglik insan bilan tutashqanligini rad qilgan cheg'ida tabiat o'z qonuniyati bilan uningga eslatib turadi.